Endi ben asli Gulculuqman. 1922 yılı tug'ildim. Tug'ilib bir necha vaqtgacha 4-klass Uyg'urcha o'qidimda, qolganini endi o'rischa o'qay deb bizning uyimizga rus maktabi yaqin edi. Shuning uchun o'ris maktabiga kirib, o'ris maktabida 8 yil o'qidim buni. Endi uni vaqtlarda rus gimnaziya deb atatdik. Şu Rus gimnaziyani ishqilib 1943 yilgacha, ya 42 yilgacha bitdim. 43 yili bitgandan keyin endi men uyda opam bilan yolg'iz qolib, xizmatga o'rinlashishga to'g'ri keldi. Abdukerim Abbasov orqali ma'rif idorasi bilan söyleshib, bizda Ümit Mektebi degan maktab bor edi. 3 Tavuz degan mahallada shunga xizmatga o'rinlashib, muallimlik xizmatini ado qildim. Shuning bilan turmushimizni o'zimizga loyiq o'rinlashtirib, loyiq o'tkazib nima qildik bolam. Mening tariximda qisqacha mana o'sha ish anaqdan keyin 41 yil u yerda ishlagandan keyin 1,5 yil 2 yil ishlagandan keyin 44-yilda inqilob boshlandi. Milliy inqilob boshlangandan keyin hadab askarlikka kirdik. Askarlikka kirgandan keyin komandirimiz qayoqqa buyursa shu xizmatni ado qildik. Qaysi направлениеga nima qilgan bo'lsa shu yoqqa bordik. Albatta komandirlarning buyruqlarini atqirmoq shart. Anaqdan keyin 45-yili mart oyida qandaqda Abdukerim Abbasov boshliq Merkezi hükümetinki buyrug'u bilan Oqsuga bizni mang'izdi. Abdukerim Abbasov boshliq, Damullo Raziyev, Qosimjon Qambari. Mana shu 3 kishining rahbarligida birisi Damullo Raziyev degan o diniy zot. Albatta o diniy zotning ayadagi roli bak muhim bo'ladi ekan shu zamonlarda. Shuning uchun Oqsuga sefer kıldık. Aksu'da neri beri bulup aytar bir 10 ay jürim go. 10 ay jürim. 10 ay elbette xelicik bir nesleri köşetti balam. Xelicik bir nesleri köşetti. Endi üyede buyruk boyunca tavşırılgan vazifelerin hemen ada kılış elbette mümkün bulmadı. Mümkün bulmadı. İşte olan 45 yılı noyabr ayda Gulcu'ya qayttık. Gulcu'ya qaytıp gelip anaqdan keyin endi men boyalıqqa o'rischa til biladiganligim uchun o'rischa bilimim az to'la borligini uqib Milliy armiyaning qurilgan shtabiga xizmatga shu yerga kirdim. O vaqtlarda bu yoqdan borgan, Sovet hukumatidan borgan spesialistlar bir muncha bor edi. Shularning qo'lida ishlagandek bo'ldim. Har holda ulardan xeyli bir narsalarni elishga to'g'ri keldi. O'rgandimda, bunday qisqasi. O'rganib, anadan keyin bo'lim boshlig'i nima ko'zladim. Askariy qismlar bilan to'ldirish ve askeri kısımlar bilan to'ldirish bölümü deb bildim. Hem şu bölüm billa kadrlar meselesini hal qilish billa ib beriladi. Hem kadrlar bölümü deb ataladi, hem to'liqlash bölümü deb ataladi. Shu yerda ishladim. Herhalde Rusça nimalar mutaxassislar bilan birga ishlab nima qilganligim uchun bir narsani ko'rdim, uqdim, bildim. Herhalde shular ko'p asqatdi. Xizmatim yomon emas bo'ldi. Yomon emas bo'ldi. Demak, rahbarlarga nima qildim? Bu bir. Ikkinchisi, mening endi olaydan ta'kidlab aytganim, mening bilan birga ishlagan cho'nglarim bilimli odamlar edi-da. Masalan, Nachalik shtabimizda general-mayor Majarov degan kishi edi. O kishi bilimli odam bo'lganligi uchun bizga bergan ta'limi, bizga bergan o'rgatayotgan narsalar shu zamonning nimasiga loyiq
vaziyetiga loyiq bo'lganligi uchun biz shu odamdan har bir narsalarni o'rgandik albatta. Shuning uchun atqirgan xizmatlarimiz şu zamanga loyiq bo'ldi, o'tdi endi shu loyiq. Shuning uchun men 45-yili 46'da 47'nin yerimi bölüm başlığı hizmetini atqırıp keldim. Ondan keyin 47'de yerime o'tgandan keyin mening xizmatim bu rahbarlar o'sha bo'ladi, o'sha to'g'ri bo'ladi, o'shaning nimasi deb belgilash kerak. Altay viloyatiga general-mayor Badalxon degan. Biz severniy направлениеda batadik, shimoliy yo'limiz. Shimoliy yo'limiz askariy qismiga meni nachalik shtab qilib, o'xlada unvonim kapitan edi. Shaqavat. Bu yoqqa berib, generalni ayt yaxshi odam ekan uma. Bak tuzuk kishi ekan. Yana da bu yoqdan bo'lgan specialistdan Vektorov degan bir kishi var ekan, ular bilan ko'rishib, herhalde xizmatim yomon bo'lmadi. Xizmatim yomon bo'lmadi. Rahbarlar undan yaxshi odamlar, bilimli odamlar, ko'pni ko'rgan odamlar bo'lg'achqa ularning ta'lim tarbiyasi bizga qarata yaxshi yo'q deb bilaman. Undan bo'ldi shuning uchun. Bu yerda bir yarim yil mobaynida ishladim bu deyman. Ana lekin Şimali yönümüz Sarısümbül deb ataymiz, Altay'ın merkezi şehri. Bu yerdeki nime hava şaraiti Gülcenikiga o'xshamaydigan üstün ekan de. Bak üstün ekan. Shuning uchun mening salomatligimga toza yor bermadi. Toza durust kelganligi uchun ruxsat elib, men bu yerda og'rib kelib, birga ish topmaysiz deb o'ziga qaytib keldim. Qaytib kelib yana o'zimninki shu burungi xizmatimga shtabga o'rinlashib, shu yerda xizmatni qildim. İşledim. Bu 47-48 yillar bo'ldi endi. Aqsuga borgan vaqtning o'zida nima ishlar bo'ldi demasan, onu aytdingizmi? Masalan, bu yerdagi bir kunlik hayotinglar qanday, nima yedinglar, nima yotdinglar, tasmiti, urush qildinglarmi, qilishdinglarmi, yengilib qoldinglarmi? Biz 45-yili martning 19-kuni Elxon To'ram bizni Tekasdan nimaga yo'l soldi. Qur'onning ostidan o'tkazib, o'qiydigan hamma nimalarni o'qib, bizni yo'l soldi. Xayr, Aqsuga bordik. Aqsuga berib, Talamat degan yerdan eshik berib, anadekimize Boy degan shahar var ekan, Boyga tushdik. Boy hakikaten boy shahar ekan, u yerdagi xalq qarshi oldi. Boyda bir necha kun turib, Xitoy biz kelgandan keyin o'sha Xitoy askarlari chekinib qochdi endi. Qaysi qayoqqa ketdi bilmaymiz. Boyda bir necha kun turib, andan keyin o'zimizningki rastlaydigan, tuzaydigan narsalarimizni hammasini tuzab elib, u yerdan Aqsuga yo'l soldi. Aqsuga keldik. Aqsu Konuşaga. Aqsu Konuşaga kelib, Konuşa hokim idorasi degan idora var ekan, hokim idorasiga o'rinlashib, shu yerda tayyorligimizni qildik. Aqsu Yengishada Xitoylar bor, Xitoy askarlari bor. Xitoy qo'mondonligi Yengishada. Yengishada. Ammo razvedkaning bizga bergan ma'lumoti bo'yicha Xitoylarning askarlari ma'lum kuchi Yengishada bo'lsa-mu, ammo bek oz. Boshlar. Oddiy xalqlarning bizga aytishi bo'yicha sizlar qo'rqmay kiraveringlar. Bosh. Xitoy davlat qechib tugidi. Aqshuni olayversanglar bo'ladi. Degandan keyin endi bizning oqimizdagi kuch bizga yor bermadi endi. Bo'sharaqda endi. Bo'sharaq shuning uchun Abdukarim Abbosovning, Qozimjon Qambarining, Domilla Raziblarning bularninki qarori bo'yicha albatta bular hukumatning bergan bularga topshirig'iga binoan ishlaydi-ku endi bular. Bu yerda bosh-boshliq qilishga, tavakkulchilikka ruxsat yo'q. Shuning uchun bular bu maslahat bilan Aqsudan Konuşadan biz neydi? Siljimidik. Şu yerda bo'ldi. Andan keyin
bir muncha vaqtlar to'g'andan keyin qarab, nima uchun bilmaymiz, siyosat o'zgarib, bizning qo'limizdagi qurollarni qarang qandaqdi, hammani yig'ishtirib chiqib ketdi. Masalan, avtomat, PPSH, har turli nimalar. Faqat burungi miltiqlar bilan qoldik, odatdagi miltiqlar bilan. Türkliğe degan miltig'imiz Etokam. O'shaning bilan bombay Xitoy hamda bizning mayda bo'layotgan ahvolimizni hammasini Xitoy razvedka orqali bilib turdi. Bilib turg'ashqa qandoqda bir kuni biz hokimiylar yo'qolsak shu o'shaqdan kelayotganligini xabar razvedka chekinmasak bo'lmaydigan bo'ldi. Deb hokim idorasidan chekinib tozlangan degan yavandi. Nimadan Oqsudan ko'tarilib chiqqan ekanlar. Oqsu shahri tövende. Zaratkorlik Shukurda. Shuning uchun bu tövenden shahardan Shukurga chekinish to'g'ri keldi, chekindik. Endi bu yerda bizni nima qilayotgan, milli boshqarayotgan, qo'mondonlik qilayotgan polkovnik Shopaxon degan odam bo'lgan. Bu Shopaxon energiya ishini özünün bilimiga ishonadigan, tuzuk, aqlda odam edi. Shu odamning yordamchilari bu odam bilan birga bo'lib, Oqsudan chekib Jam degan yer bor ekan, Jam bilan Oqsuning o'tirishi 45 kilometrga. Jamga chekindik. Jamdan Tuzavat degan yer bor endi tövende. Bu endi bu yoqqa nima chekinish nimasida Tuzavat yerga nima qildik. Hatto Tuzavatgacha Xitoy askarlari qo'g'lab keldi bizni. Ular o'zi bizning ahvolimizning qayergacha ekanligini, nima ekanligini ular bilib bo'lgan. Shuningdek, har holda cho'ng bir xavfga yo'liqmaslik uchun bizning rahbarlar chekinishning yo'li bilan Qo'g'onga keldik. Qo'g'on degan hamdiligi nimaning g'ulji bilan Janubiy Shinjongning darvozasida endi. Darvozasi Qo'g'onga kelib, o'rilishi bilib, anamdan aqrin nimaga Shati orqali Muzdavan deymiz. Muzdavan orqali Shatiga kelib, Shatidan chekash kelib, anamdan G'uljiga qaytdik. Bu yerda Abdukerim Abbas bilan Qosimjon Qambari ikkisi bir shular bilan birga bo'lib, albatta shular o'zlarining qo'lidan kelgan nimalarni hammani qilib boqdi, lekin chora bo'lmadi. Qaytdik. 45-yilda qaysi aylarda esimga yo'q herhalde shunday qilib Oqsu nimasidan qaytdik. Oqsuga hukumatimizningki Ilhom To'ram boshliq planlagan bir muncha narsa amalga oshmadi. Ilhom To'ram qanday odam edi? Ya'ni yaqindan ko'rgan muosili, ya'ni nima xarakteri qanday edi, nimalarni deydi, masalan sizlarga bir qanday shaklda tashviqotlarni qiladi, nimalarni so'zlaydi, nutq qobiliyati qanday bir odam edi? Hamda Ilhom To'ram sırası bir kömürge vaxtida bu adam pek yumuşak adam deydigan. Ama böyle dini zat bo'lganligi uchun nahayat ko'p narsalarni dinga qoplab, din orqali odamlarni yumshatib qiladigan yumshoq so'zlik odam edi. Ilhom To'ramni men jiq ko'rdim. Ilhomdek o'zining bilimiga ishonib, yo'g'onchilik qilib, takabbürlik qilib, odamlarni mushu orqali ishlataman degan biror fazilatli, biror alomatlarni ko'rganimiz yo'q, ko'rmadim ham. Har holda muomalani tuz chiroyli qildi. Ham shu vaqtning sharoiti bo'yicha u odamning o'zini ashnaq tutqini albatta shu vaziyatga loyiq bir siyosat bo'lg'aydi deb hukmimiz. Ilhom To'ram shunchalik odam. Ama dini bilimin ait üstündü.
dini bilimini ayet üstümde. Şunun için keyin endi biz hem işler tügep koygan ekan. Demek şu vaqtlarda kimiki bu İlhan dönemini uyak evetip hizmetlik saldıken demek her kandak bir hükümetke kerek adam ekan bu deb his qildik biz. İlhan döneminde 47-yili bu Ruslar çaqırıp ekirip ketkendan keyin sizlerde qandaq inkaslar paydo bo'ldi? Hech kim uqmagan kisi tudinglarmi, tushundinglarmi nemish bo'lganda? Endi qarang o vaqtlarda İlhan dönem bir chiroyli hükümet işlerini başqarıp deb yugurib o'tirib chiqqan odamlar bo'lmadi. Endi bizning şu vaqt xalqimizning ong sezimi shu yergacha yetmagan bo'lgaydi deb tushundik biz. Chunki boshqa vaqtlarda bo'lsa namoyish qilib ko'tarilib xalq o'tirib chiqdi o. O vaqtlarda bizning xalqimizda şu ong sezim ozmi, kommi yoki yo'qmi, qo'rqinish ko'pmi, ama hech kim nimaga İlhan dönemini nimishga ketdi? Bu nima gap bo'ldi? Nimaga keldi? Nimaga ketdi bu odam? Deb o'tirib da'vo qilib chiqqan birer grup odamlar yo'q bo'lgani yo'q. Bo'lmadi. Herhalde biz dedik, o'yildik, qo'rqdi. Bizning haq qo'rqdi. Endi yurak oldi bo'lib ketgan haqqa qarang. Birdan ma'nodan qo'rqib, birdan ma'nodan qo'rqib, yurak oldi bo'lib ketgan haq. Shuning uchun tepteshligimiz undan bular edi deb. Endi İlhan dönem o'zi inqilobning oldida qanchalik vaqt to'shni bilmayman, albatta bir yil bo'lgan. Bir yil Beytullah medresede böyle imametçilik qilib qarang. Xalqni jiq tarbiyalagan mana shu vaqtlarda. Din orqali xalqni qo'zg'ab, inqilobga tayyorlab bayqa İlhan dönemga bergan vazifa shunday bo'lishi kerak. Beytullah'da ama ben Beytullah'a kirip o adamın sözlavatkan sözünü, vazisini anladığım yok. Ama yakın adamlardan, çoğlardan daim anlatıp tuttuk. Çoğlar, bizim 3 tavızgen mahallemiz olan, 3 tavızın Beytullah'a kirip, Beytullah demizden çok meşit. Orada da koymuş, Hekim Bak Hocam'ın ki mahallesi. Hekim Bak Hocam'ın mahallesini biz orada demizim, orada. Şu yerde bu adam cık hizmet kıldı. Xalqni tarbiyalash uchun nurg'un bilim sarf qildi-da bu odam. Bilim sarf qildi. Shu orqali xalqni bu odam bergan topshirig'i bo'yicha inqilobga tayyor qildi deb bildik. Bu bergan topshiriqda deyla İlhan To'riga kim topshiriq berdi yani sizcha? Endi shu vaqtlarda bu yoqdan boratdi-ku, Sovetdan boratdi. Boshqa kim boradi? Albatta İlhan To'riga boshqa bir adam, İlhan To'ri o'zidan o'zi chiqibla qilgan adam emas. Hammaga ma'lum. İlhan To'rining egisi bor. İlhan To'rining topshirig'i bor. Topshiriq bo'yicha ishlagan adam deb keyin o'zi biz rasmiy kichkina bir onsizimiz ko'tarilib bo'yi oqqarni farq etadigan darajaga yetgandan keyin qarab, mana İlhan To'ri demak bergan otquruqlarni otquroldi deb bildik. Bu Ekimbek Hoca hakkında biraz to'xtalib bersangiz, bu adam kimdi? O vaqtda nima xizmat qilgan? Men Ekimbek Hocamni to'liq bilaman. Ekimbek Hocamni ko'rgan. Ekimbek Hocamni biz bu Van avlodi asli. Asli Van avlodi. Ekimbek Hocamni biz il xalqining knyazi deb bilardik. Il xalqining knyazi. Shuning uchun Ekimbek Hocam bütün il xalqi shunchalik hurmatlaydi. Beshida ko'taradi. Nəhayət çoğ hesaplaydı. Ekimbek Hoca'nın degan etken bulurdu. Ama özünü toxtatqan ditiva adam edi. Ditiva adam edi. İlhan To'ri özünün ordusunda yaşaydı. Aileleri bilen, balları bilen bütün yemek içmeyi, teminatının hemmisi xalqdan bo'ladi. Bo'libmi sayralardan. Bo'libmi sayra xalqi Ekimbek Hocamni beshida ko'taradi. Hech qanday narsadan Ekimbek Hocamning xijalati yo'q. Knyaz bo'lgandan keyin mana keyingi vaqtlarda Ekimbek Hocamni ba'zi odamlar
taze bilip yetmegen adamlar Hekime hocam beka yetmeyeydi. Hak bekadı mı? Yok. Çünkü her bir halkın özüge has baş koyduğun, boysunduğun çoğun nemeleri bulurdu. Kabileleri buldu hatta. Şunun için Hekime hocam bizim knyazimizde bir hesaplaydı. Knyazimizde bir. Hekime hocamın balları daim nemege arlaşıp şurada mesela Kayınbek hocam. Küçük oğlu. Bir neçe nemeler var. Malları var. Çoğun Paşa hocam deyimiz. Ekrem Kan Hoca deyimiz. En öndeki Kayınbek hocam. Kayınbek hocam köpçülük tanılgan представительный özü. Heli birleşini bilirdiğin, okuduğun, özü okuğan jigit idi. Kayınbek hocam. Şunun için Hekimбек hocam halkının şu çoğun hesabı dedi endi. Çoğun hesabında halkının ki daim nimisi de Hekimбек hocam dedi. Hekimбек hocamın degeni degen, Hekimбек hocamın etkeni etken. Ama ciddiba edemedi. Özü savatsız bo'lgandan ciddiba edemedi. 1947 yılı Elihan Törem ketkendan keyin mesela Ahmetcan Qasimi bu Hekimбек hocamlar bir xalqqa chiqib bir narsa dedimi? Nima dedi? Endi qarang şu vaqtlarda xalqning mushu haqda Hekim nima Elihan Töre ketdi qo'y. Elihan Töre nima uchun ketdi? Kim avatgan? Qandoq kelgan? Nima uchun ketdi degan savolni haq bilsimi? Değiş imkaniyeti şularda taza yok idi. Değişten korkuduğun karan. Şu vaziyet şu kısınçılık. Xitaydan abdan korkup yengildi. Orundan durgan hak. Birer narsa üstüde tefekkür kılıp, oylap, oturgu taşlap, beşletli meslet kılıp, manamında kıldı. Yok, ama bilecek hak bilet. Ahmetcan Qasimi ölüp ketdi degan xabar keldi go. Bu ishlarning bir tafsilotini qanday ölüp ketdi bu odam? Mesela siz gazetini ko'rdim dedi ular. İşkirga ketdi, yig'inga chaqirgan bu. Ular Ahmetcan Qasimi o'lganda Ahmetcan Qasimi, General Iqsaqbek, Abdukerim Abbasov, General Dalalxon Sug'urbayev, Abdurashid Eminov, G'ani Karimov mana maşa adamlar çoğunlarının hemisi kandaklı bir jığıngı var eken degan gap taqaldı. Ha dedik şundan General Iqsaqbek mağdı eken, General Dalalxon mağdı eken, Abdukerim Abbasov yani kim bana qalan vaqt ötdi. Herhalde şu közü görülgen adamların Seyfedin'den başka bir monca adamlar mağdı eken dedi. Şundan bu nemi işip ketdi cahanda. Biz bir-birimizden sadece yakın körüdüğün adamlar bir-birimizden söylüşüp bu nemi vardı bular, ne vardı dedi. Hayır ketdi bular. Ketkendan keyin oradan bana enik etemayman bir aydan keyin. Ya bir aydan belkim chiqaraq. Xo'p ma'qul. Rahbarlar samolyot voqeasiga uchrab, samolyot halokatiga uchrab, hammasini hozir qaytarib akavishibdi dedi. Allohu akbar. Bu nima ish bu? Deb hayron bo'ldik. Haligi jismning og'zi oshqa yassa buni qanotdi degan Uyg'urda bir yaxshi maqoli bor. Ham bu ish qopdi endi. Deb turib edik shunga. Bana keldik dedi, maqulda bizni Bolgay degan bir qozoq yigiti bor edi. Mayor Nikolayev degan. Labja Timofeyev degan billa o'qigan yaqin bir xilo ditova, aqlova yigit edi. Shu aytib yuradi. Что-то плохим пахнет. Bir yaman pırak var dedi ama. Nemi yaman pırak, nemi sezi var desem, ya что-то чую.
sezib ataman bir narsani. Bir yaman puroq bor. Dedi, bir necha vaqtlar o'tgandan keyin qarasak, samolyotda o'lgan, samolyotda halok bo'lgan rahbarlarninki jasadlarining hammasini tsinkovoy guruh qilib, akab tushirishlar dedi, ma'qullab 12 odam chiqib buni tushirib, Ahmad Efendimning yangidan sevayotgan Novgorod 3 uyi bor edi. Shu yerga olib, shu yerda tutdik, shuningizda bo'ldi jig'izari. Aşağıda mana bazı nimeler mana jitimning og'zi oshqa yetsa buni qanapti degan mana rahbarlar bir chiroylik berib o'zining tilagi orzu qilgan armonini aytib birmuncha masalalarni xalqning ishini hal qilaman deb berib mana hozir o'ligini akyapmiz bu qanday qilib ketdi deb bo'ldi jig'izara qarang bola chaqalari bor urug' tuqqan qavm qarindoshlari bor shularning hammasi keldi. Endi biz ofitserlar mening o vaqtida yangidan mayor bo'lgan vaqtim muaytabir. No xayr shunda jig'izlar nihoyat ko'p bo'lib ketdi. Nihoyat ko'p bo'lib ketdi. Men bir narsani misol qilib aytib bersam bo'ldi. Bolamda aytib beray. Bir ayol ma darvoza tarafdan kirib kelyotdi endi. Bir jig'iva. Bir mungluq jig'iva. Vay jenim balam, Ahmetcan balam, Abdikerim balam. Sizlarga nima bo'lgandi? Qanday bir dushman atlab sizlarni buni halokatga solgan bo'ydi. Ajab bu yosh bolalarimiz ajab o'lib ketdi-ku. Xudoyim bu nima ishdi? Xudoyim bizga bu nima ofat? U da bechorani qattiq sig'lab. Endi jig'isininki ba'zi ayollar bo'ldi, o'zingiz bilasiz. Qo'shoqni qo'shib yig'laydi-ku. Bak yig'lab ketgandan keyin o'dag'an qo'yganning hammani bu ayol yig'latdi. Shu vaqtlarda bizning rahbarlarimizdan bir munchalar, masalan, Husayn Muratov, Qayinbek hocam, mana mushunaqlar Pachotni karavulda turdi, mening orqamda Qayinbek hocam kakras qiladi. Shundan qancha kun saqladik bilmayman endi. Bir 3 kun saqladikmikin. 3 kun saqlagandan keyin endi resmi holda travur e'lon qilib rahbarlarni ko'madi ekan degan bo'lgandan keyin nihoyat tantanalik bilan cho'ng xalq degan endi shu yig'ildi ekan hayron qolasiz. Opirib dafn murosimini o'tkazdik. Bechora rahbarlarimiz yaxshi kunga yetimiz degan nima bilan halok bo'lib keldi. Qayerda o'ldi, qanday qildi hech kim bilmaydi. So'raydigan nima yo'q. Hechqa texnik ruxsati yo'q. Mushu Mohinur xonim Ahmad Efendimning ayoli kelib, tep nima osh buni deb. Hech kim yasab oshmidi? Yo'q, oshqa yo'q. Keyin may chiqqandan keyin bir bola menga kelib qoldi. Boshqa Ahmad Efendimlarninki birisininki nimasini qabr tavutini ichib ko'ribdimiz Xudoyda ya uyagan. Men shu yerda bor. Hech kimga o biral akirib ketib, mana men Abdukerim Abbosning oldida mana shunda Abdukerim Abbos bor dedi. Abdukerim Abbosning mayda 6-chi bor edi. Ben ko'rinib turgan, shusi ko'rinib turdi. Qolganlar qanday nima qilgan uni hech kim bilmaydi. Ben dedim hech kimda oshqa yo'q. Hech kimda oshqa yo'q. Hech ruxsat qilmadi. Kim ruxsat qilmadi? Uni men naydim bilaman. Biz naydim bilamiz. O xalqning nimasi shunchalik talabi hech kimda ruxsat qilmadi. Bola chaqasi keldi, ota-onalari keldi. Yaqin yori birodarlari keldi. İçib onu ko'rgan hech kim yo'q. Abdukerim Abbosovni siz ko'rdingizmi? Abdukerim Abbosov yaqin og'aynam bo'lgan. Jasadini ko'rdingizmi? Ha? O'lib ketgandan keyin jasadini ko'rdingizmi? Tishi bor ekan dedingiz. Hamma yeri yo'q. Mana o'sha tishi ko'rinib turdi. O'sha tishi endi uni aşı yasab ashuna qilganman. Boshqa yerni ko'rmadim. Fakat mana shu 6-chi nasha, o'ttir jiriq. Kichikina ko'rinib turdi. Chit-chit ko'rinib turdi. Qag'aya kuyib. Ya. Qag'an yuzi kuyib ketgan ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi.
Görmeydi. Köyüp gitti mi, sınıp gitti mi, paç olup gitti mi? Başka ceset mi o? Başka cesetini nereden biliriz biz? Şunun için. Hem aşını bazıları acılar yasap aşağı kıp koygan dedi. Onu biz kömürsek falan, onu biz bilmesek. Okladıma elbette biz öz beşimizden korkattık. Şunun için onu bilme, demedik. Şu ayakı zıgızarı bilen karan, dert elem bilen. İlki Uygurlarda bir makalı var o. Tazı miskin bulup bir şerika kurup, işimiz kalmıgan. Kurup kakşal bulup kaldık, otun şey apırıp satsın. Xaridariye yetip gelse, garip bir çare de satsın. Degen bizde bir izleyeceğini var. Hem de biz özümüz soğuklarda, özümüzün aşınak, Hizdim sıraplı kalgan, kurup kakşal bulup kalgan, hizmimiz yok, turmuş yeli. Kuvatka vaxtlada elbette bir monca geplerini, Zeysamay atıda degen bir gep bakıp, yaxşı bilirsiniz. Yokulan bir geplerini kılıverişke bizde, mi yok edi karan, mağdurumuz mi yok edi. Ahmetcan Kasimi kandak karakterli, bijazi kandak adam edi? Ahmetcan Kasimi bek gelişken adam edi. Bek gelişken adam, bijazi, hulki. Ama zor bilimlik adam edi de. Zor bilimlik adam edi. Uygur halkının içinden çıkan bir dana adam Ahmetcan Kasimi dettik. Şunlar leyletli özü. Muamelesi, münasebeti, meyli kiçigi, meyli çoğu, meyli mensepdari, kaysi olsun bulsun bu adamınki anındaki Rostilluk adamıydı. Ben özüm Oruç'unu bilgenliğim için söz ettim. Şunçilik çıraylık sözleydiğen. O Rostill'ini şunçilik köp bildiğen hayran kalırsınız. Burası hayran kalırsınız. Rostill'ini şunçilik öğrenirken. Muamelesi şunçilik yaxşıydı. Adamla Ahmetcan Kasimi de dese şunçilik yaxşı gördüğün. Halkının himayesine toluk ege olan adamdı da. Şimdi elbette Oruç'un şunçilik bilgen boğan için bu yakının adamı da endi o. Meşakta okup boyu, meşakta yetirip nimkan adam eken baya. Şimdi onun şöyle güne geldi. Abdülkerim Abbas. Bu ben bilmem hem de keygi 100 yıllarda Uygur halkının içinden Abdülkerim'deki bir adam çıkam da çıkmam da o bir gem. Şunçilik akıllık adamıydı Abdülkerim Abbas degen. Naat akıllık kişiydi de endi. Asli karakolluk. Bizim karakolluktu. Karakolluk'un 31. yılı bula ötken. Şu vaxtlarda Abdülkerim Abbas bile men bana. Benim Abdülkerim Abbas bile ikimiz yaşımız, onun 21, benim 22. Biz yakın ağayını vuruşduk. 3 tavuz degen mahallede. Bizim mahallede yakın ağayını vuruşduk. Şu vaxtlarda Abdülkerim Abbas'ın ki gepini anlayman degen çoğunlar nahit köp bulattı. Şunçilik kabiliyetlik adamıydı bu. Mesela iki adam vuruşup kalsa, iki adam ki söz kıldandı. O sözünü anlaş için teşna olurca adamlar köp kalan. Şunçilik akıllık adamıydı. Abdülkerim Abbas degen. Hayır takdir şunçilikken, ömrünün nimesi şunçilikken ölüp gitti. Ben deymen de endimiş. Keyinki 100 yıllarda Abdülkerim'deki bir adam çıkıp ola bize şunçilik himaye kılattı hemme. Keyin Abdülkerim Xitayçı'nın ayeti bu özü şu vaxtlarda Gomindan hükümeti Ürümçi'ye joylashgan, o'qivatgan, oliy maktabda o'qivatgan odamlar qaysi bo'lsin, dadisi xoin deb atadik. Xoinlarni shu 37-yil qamadiku. Shu 37-yil xoinlarni qamagan vaqtida shu yerga o'qishga kelgan yoki shu yerda turib qolgan xoinning bolalari bo'lsa, hammasini Ürümçi'dan haydagan. Ürümçi'den haydab, bichar Uyg'urning ko'migan kuni qolmadi. Hammasini haydab, shu qatorda
Abdukerim Abbas'ın Saven degan yerga shu yerga palagan. Saven degan Manas bilan Shexonning o'rtasida bir shahar bor. Bu yerda asosan qozoq xalqi yashaydi. Nimani Xanzuca Xitoycha tilni to'liqlab qolganning hammani Savenda o'rgangan. Abdukerim Abbas shu yerda o'rgangan. Demak, kelmagan talaydi anangning haqqi bormi deb bichara amdigina bir oshaydigan deb amdigina bir sho'kani tutilgan vaqtida unga yaqinda chiqib hech qanday narsa amalga oshmadi. Abdukerim Abbas bilan birga ketgan Abdurashid Eminov degan odam bor edi. Hozir bolasi bizning ittifoqning redaktori. Shu Eminovning o'g'li mesela hozir ishlayotdi bor. Abdukerim Abbas G'ani Karimov degan shulardan birga o'lib chiqdi. Endi u apan nimasi Ahmetcan Qosimovning raqami qorqu. Bir ko'zi sal-pal qisilib turdi. Endi shunchalik prostoy adam ekan, shunday chiroyli, yaxshi kelgan chaqchaqlarni, mayli cho'chit yomonroq bo'lsa-mu, shunday kelgan bilan yaxshi ko'rdigan bu odam. Shu bir kuni takror aytib beray, bir kuni Ilohun Hamroyev degan bir sahna asari yozgandan keyin buni Ahmad apandim ko'rib, bu bo'pti. Hozirgi zamonninki nimasiga toza loyiq bir nim bo'pti. Buni general repis qilinglar, men bormay ko'raman. Degandan keyin bir necha vaqt o'tmasdilar, buni tayyorlab demdi. Tayyorlab apandimga xabar qilgandan keyin apandim darhol kelibdi-da. Kelgandan keyin nima parda ichilmagidak. Bu nima bo'ldi ekan? Deb saqlab turibdi bir vaqtdan keyin endi bizning G'ulja gimnaziyaning o'dilg'a ama klubning bir nimasi ishiga bu tarafga ichiladi. Endi muhim rollarning birisi Zordin Shiva degan laqami Shiva. Zordin Shiva degan odam bir rolini oladi ekan, muhim rollardan birining shu odam kechikib kelib pardaning eshilmayotganligi sababi shu ekanda. Şunlar efendim bu yoqqa men bir vaqtdan keyin bunda bir menib toza ishni oldiga borganda shat tiqib bir ichib kirib kelsa nima Zordin. Endi Zordinning Shiva raqami borligini efendim biladi. Efendimning qorg'u laqamini u biladi. Shunga efendim chaqchaq qilib ish fikrishiga. Endi o Shivalar deganimiz daryoning o'qitida yashaydi. Deryanın orkada yaşaydı. İş fikirgendiği gün, "Huy, Zordin efendi, her kanda adamın efendi deydiğen." Ahmet efendim şu. "Huy, Zordin efendi, neyim buldunuz, keçip kaldınız ko? Kimiler toktap gitti mi?" depti. Şaşakı vardı, da şunda çıraylık çakçak. Dese, derhal amı kıyın adam. Yoksa, yaman gözden taşkırı. Kimiler meni vardı o depti. Gördünüz mü? Bana. İki çaqçaqның bir-birisiga chiroyli kelganini demak, ma rais bo'lsa-mu, raisninki laqamini bizning oddiyki odamlar biladi. Uyg'ur xalqining prostoy, oddiy bir xalq ekanligini mana o'sha bir misollardan tekshirib ko'rganim bo'ladi bolam. Efendim shundaq nima odamlar masalan, shu ba'zi vaqtlarda birer muhim majlislar bo'lib qolsa, üyede bir yerde bu kalatı sözünü anlattık. Karamet. Karamet adımları. Anadaki Abdukerim Abbas'ını ziyalı yaşlarının ki nimisi depatatken Abdukerim Abbas'ını nahit yaş göretti. Çünkü Abdukerim Abbas'ın sonuçta kabiliyetli zikir tekerliğini efendim bilirdi. Bilgeçke Abdukerim'ini cık saklayırken de. Cık saklayırken şuna da anlattık biz. Efendim bana aslında küçük peyillik, nahit her kandak yerde zaten şu akıllı kadını demde çıt kalmaktı. 1949-yılı Ahmetcan Qosimovning mesela yazısını ekegendan keyin nima ish qildilar?
57-yili 59 bu yoqqa chiqdim. 50 40 30 10 yil jarayonida G'uljida bo'ldim. 59gacha. G'uljida bo'ldim. G'uljida ishlab tashladim. Undan keyin men o'rischa biladiganligim uchun Grajdanlar idorasi degan bir idora bor edi, Konstitutsiyaning rahbarligida. Shu yerga meni taklif qilib Abdulla Zakirov orqali Abdulla Zakirov chaqirdi dedim bir kuni. Abdulla Zakirov Urumchida bosh kotibning birisi edi endi. Abdulla Zakirov chaqirdi deydi. Men Urumchiga mang'ina aytdim. Abdulkam nima deb chaqirdi deb Abdulkamning uyiga bordim. Sen ke dedi. Qara Urumchiga men xabar qilib qo'ydim, Urumchiga bormasam bo'ladi. O'rischa bilganliging uchun mana asqaytib seni Konstitutsiya Grajdanlar idorasiga qo'yadigan odamlarning hech qaysi o'rislarning hammasi chiqib ketdi. Seni ashaga Grajdanlar idorasiga mas'ul kotib sifatida boshlig'i Yakya Boltayev degan odam u bo'ldi. Seni asla sekretarlikqa mas'ul kotiblikqa taklif qilyapti. Men va'da qilib qo'ydim. Seni aşağı barıda da vazık koydum, ben şunu eğitay dedim. Uqtun mu dedi, uqtum. Dedim, o adam hükümette indi. Hep ben ondaki Grajdanlar idaresi de 47'te, 46'ta, 47'te, 56'ta, 57'te, Muşuzullah Grajdanlar idaresi 3 yıl üye düşürdüm. Anından keyin Urumchiga yetkilib Urumchida Eminevning ixtiyorida bildim. Burun Eminov harbiy vaqtimizda bor. Eminevning qo'lida ishlagan. Eminevdan keyin nima Abdukarim Abbosovdan keyinlar kiming bor sening desam birdan-bir Eminov deb atiladi shoxladi. Aqlli yigit edi. Aqlli odam edi. Hozir Urumchida uning 2 qizi bor ekan. O'tganda bir mishaga keldi. Siz dadam bilan bir yillar birga ishlab ekansiz deb men dedim da harbiyda birga ishlagan, qo'lida ishlagan. Keyin muavin rais bo'lib turgan vaqtida qo'lida ishladim, rost. Hammani men bilaman. Nimaniki deb bir misolni deb bersam bir kuni bizning ishchilar jamiyatining raisi Urumchida şu 58-yili İslamcan uçurup burunki ofisarların, özümüzün ofisarlarının birisi işçiler cemiyetinin reisiydi. Sonra çen çıkanda tercümanı vardı, Kaşgarlık Xitay balısı, Xança balısı. Hocayın çakıravadı sizin dedi, kızdım kırsam. Nimi de Urumchida Xalq klubu bulup atkan için xabarlar var mı dedi. Yaktı dedim, hazır oşurup İslam'ını çakırıp veya kirinler. Dedim ağılda oşurup İslam'ını telefon verirdim. Hazır var dedi, geldi. İkimiz aldık kirdik. Kirdik. Hazır ikkin nimi var. Xalq klubu var. Xalq klubuda bir münçe çıkan kamlaşmagan İslam bulup çıktı. Bir münçe adamlar gelip keser olup hazır yetip demiş. Benim da hiç kiminin işi yok. Ana, bu kalkın aşağı koyup verip öldürebildiği işi var mı? Hazır bir hukuk ahvalini. Kime geldi? Kaçana geldi? Nimde geldi? Hazır okup geliştirdim. Ağılda ikimiz bağırdık. Verip kaçak rast. Köp adam hem de. 70-80 adam. Kes alıp gidip de Urumchi degen o yazın günü iyin aylarda kalan baladaki işçiydi kaçağı o Urumchi. Kaçak gidip de ha kılışı da. Mındık gidip de bari. Beşi uyakta, bana beşi uyakta. Doğru yok. Fusuluk yok. El birimi yok. Bu kadar hükmetendi. O başlıklar kim? Diyecek hiç kim var bilmeyiz. Falan da birisine edine atıdı. Basak o biçarıma bir hal. O yetipti. Sizler kime geldi? Nemi de be geldi? Nemi kılımız dedi? Siz bilmeyimiz. Kaşkada okuş çıksılar dedi. He dedik. Maşidik bastı geldi. Gip taşıldı bana. Ya tamamımızın tayini yok. O bu degende kıldı. Biçarlarını kıynayıp karanlığa kadar. Biçar Uygur kanda kısım. Bunun ne müsaade? Bu doğru yok mu? Hiç mi yok? Kim verdi bize o doğru ne? Dedi.
Şuna makıldı reisinin aldığı. Başka reis olan, çoğu olan adamların birisi bunu işlavida hiç kimden haberi yok. Eminip haber tapkan iken derhal aldığı badık. İkimiz bilip mesela işken. Diyorduk kapı oldu. Kapı olup makıldı bize. Şehriye Nazarı'nın adamları, halk hükümeti, işçiler cemiyeti vakazalarının hemini iş kısalıp hem de aşağı adamlarını kandığı başkırdı. Onun ağırsını ben bilmeyeyim. Biçare halk kıynaldı da bayağı. Kıynaldı. Şunu demek eminip şinçilik halkını, öz halkını şinçilik yaxşı görüdüğün, öz halkını mümkün kadar kütüşkü tırışıdığın adamların birisiydi. O özü bana 49. yılı. 59. yılı. 59. yılı anamdakinize bu yakın yemişke nime kıldı. Ödüklerini kolcudan aldırıp nime deydi? Ürümcü'deydi. Ürümcü'nün resmiyetlerimizin adı kılıp hem de ketmişek bu mu? Ketil yol çıkıptı. Onun üstüne benim tukallarım bu yak dedi. Kaynanam kayın sınırla, kayın inirla bilen bu yak kelken elbette ödüklerimi kessek, manzak dep durdu. Şundan 59. yılı sentyabr'da bir yak açıp çıktım. Toptuklar meşakil geldik. Toptuklar nemeden Ürümcü'den çıkıp nemeden Ürümcü'den, Kulcu'dan mangalla yerket kep pişirdik ya, yerkette hudaylıkı bir padını bölgende kalkozun vekilleri gelip halkını bölüp bana munşa edem deyip karan ekşidik ya. Mallı olduk da mal. Hayran kalıp bu neme şıp getiriyor bu. Dedim sonra ben benim kiragandaki bu yaktan benim bir yakın ağalarımdan vardı. Şula verip almıdığa toptuğuyla geldi, almıdığa şıp ağalarımın öyle. Bir neçe gün tuğandı geldi ki bu yaktan akan vardı. Bu yak kaçıp geldik. Nemiş kıllar bu şu Bişkek'e gelmeyken? Bişkek'e geldiğinden barışla endi ya Allah bu neri beri işladın hezep mi zevk ettik bir cem yaşaydığının bir amal olsa dedim de kelip beyde kamulle kaminatta mesela iş var dedi şeyge raboçi olup kırdım raboçi olup işlebiler Ürümcü'ye Taşkent'e Yötkeş'in gebini kıldı. Taşkent'e verip Taşkent radyoda tercümanlık kıldıgan işler var ki şunun için Hamit Kencebayev'ni şu kvarteri belsek okusak nemi de Taşkent'e yaşa degan teklif var ki hemen dedim koy tekliflerini koygun atadığan gede öyüngünü zeyrektim yani bir limanını zeyrektim tepteş Ahmet'e Bolçakam'ın aldı da mesela yaşay bardığanını koyup köçüdüğanını koyup meşede yaşayıp şimdi meşede ötközdik bunu.